O'zida bu avtomobil sotuvda kam, lekin bunaqa narxda teng bo'lib topolmaysiz, hurmatli obunachilarimiz. Avtolidraft saloni sizlarga Toyota Sequoia Capstone avtomobilini taqdim etadi. 22 Michelin ballonlarda avtomobilimiz juda murskoy va derskiy vidga ega. Avtomobilni qaranglar, zamonning oxirgi texnologiya xavfsizliklari bilan jihozlangan. 300 bilan solishtiradigan bo'lsa, 300 dan ancha aqlli avtomobil. Faroklari выдвижной, eshiklari полностью кожаный. Undan tashqari ko'ryapsiz, qora oq kombinatsiya kojada, pamять сиденья, displama, abdufabagrev сиденья, hamma narsasi bor. Bu yerda mana abagrev ruля, avtodальный, head-up display, 14 dyumli monitor, bu yerdan hamma upravleniyani qilasizlar. Rejim vождения, bu yerda upravleniya orqa oldi ballonlar bilan 360 gradus kamerasi, undan tashqari orqaga tortadigan bo'lsanglar ham avtomobil farkoplari chiqib beradi. Undan tashqari avtomobilimiz orqa sidenyalari kapitanskiy, bu orqa yo'lovchilarga yana maksimal komfort beradi. Avtomobilni qaranglar. Bu yerda abdufabagrev display, hamma narsa bor. Juda katta prostorniy bagajimiz ham mavjud. Undan tashqari eski Toyota'larda esingizda bo'lsa, bunaqa ochilardi. Bu yerda ham xuddi shu funksiya mavjud. Tak, mana bagaji. $135,000 bu avtomobilimizning narxi. Yurishlariga вообще gap yo'q. Bu avtomobilimizning rasxodi Toyota bo'yicha 9 litr, dalligi 12 litr shahar ichida ko'rsatilgan, lekin reallikda 15 ta avtomobilimiz rasxod qiladi. Kimga qiziq bo'lsa, hammalarni avtolidraft salonida kutib qolamiz. E'tibor uchun rahmat.